Aziz yurttaşlar, payvandlash bo'yicha mutaxassislar zudlik bilan kerakmi? Shirit men ilovasidan foydalaning. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Xodimlarning so'rovnomalari va sharhlari bilan qulay dastur muammoni bir necha daqiqada hal qilishga yordam beradi. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va kommentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda. Allaqachon ittifoqchilar Ukraina uchun yangi prezident qidira boshladi. O'zbekistonda benzin narxi keskin arzonlashi kutilyapti. Maktab direktori janjallashib, sherigini yuzini ko'kartirgan o'quvchini kaltakladi. Rossiyaning Riyutov shahrida rus yoshlar harakati yigitlari xavfsizlik kuchlari bilan birgalikda migrantlarga qarshi reyd o'tkazdi. Endi esa batafsil. Riyutov shahrida rus yoshlar harakati yigitlari xavfsizlik kuchlari bilan birgalikda migrantlarga qarshi reyd o'tkazdi. 250 dan ortiq migrantlar hibsga olingan. Ularning aksariyatida hujjatlari bo'lmagan. Ularning ko'pchiligi noqonuniy bo'lib chiqdi. Endi ular deportatsiya qilinadi. Boshqalari harbiy ro'yxatga olish va ro'yxatga olish idorasidan qochib ketishdi. Ularga chaqiruv qog'ozi berilib, harbiy xizmatga chaqirildi. Maktab direktori janjallashib, sherigini yuzini ko'kartirgan o'quvchini kaltakladi. Ushbu holat Toshkent shahrining Chilonzor tumanidagi 217 maktabda bo'lgani aytilmoqda. Hozircha holat yuzasidan rasmiy ma'lumot yo'q. O'zbekistonda benzin narxi keskin arzonlashi kutilyapti. Rossiya hukumati benzin yoqilg'isi eksportiga bo'lgan cheklovni olib tashladi. Bunga sabab ichki bozor keragidan ortiq benzinga to'yingan. Taniqli suxandon O'tkir Siddiqov vafot etdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli suxandon O'tkir Siddiqov 78 yoshida vafot etdi. Bu haqda shoir Bobur Bobomurod o'z Telegram kanalida ma'lum qildi. O'tkir Siddiqov faoliyati davomida 250 martadan ortiq turli shahar va mamlakatlarda gastrol safarlarida boshlovchilik qilib, 8000 ga yaqin tadbirlarda ishtirok etgan. Oxirgi yillarda O'tkir Siddiqov qiziqchi Avazoxunning konsertlarida boshlovchilik qilib, ommaga ko'rinish berayotgandi. O'tkir Siddiqov 1945-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent teatr va rassomchilik san'ati institutining drama va kino aktyorligi yo'nalishini tamomlagan. U 1968-yildan Shodlik ashula va raqs ansamblida ishlay boshlagan. U 1996-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni, 2017-yilda esa Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Vladimir Zelenskiy: G'arb ko'magisiz chekinamiz. Agar G'arb tomonidan qo'llab-quvvatlanmasak, biz chekinamiz. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Bloomberg'ga bergan intervyusida ma'lum qildi, deb yozadi Report. Ayni paytda biz G'arbdan yordam olishga e'tibor qaratganmiz. Ularning fikri yaqin sharqdagi vaziyat va boshqa sabablarga ko'ra o'zgarmoqda. Agar qo'llab-quvvatlash bo'lmasa, biz chekinamiz, dedi u. Vladimir Zelenskiy Rossiya uni hokimiyatdan chetlatishga urinayotganini ham ta'kidladi. Bizda bu borada razvedka ma'lumotlari bor. Rossiya mamlakatimizda tartibsizlik yaratishga tayyorlanmoqda. Allaqachon ittifoqchilar Ukraina uchun yangi prezident qidira boshladi. Washington va London Ukrainada prezidentlik saylovini kim egallashi kerakligi borasida kelisha olmadi, deydi Markaziy razvedka boshqarmasining sobiq xodimi Larry Johnson YouTube'dagi Sariana Analysis kanaliga bergan intervyusida. Buyuk Britaniya va AQSh o'rtasida Ukrainaning hech bo'lmaganda rasmiy rahbarlari ustidan kim nazoratni saqlab turishi kerakligi borasida mojaro boshlandi. Britaniyada ko'rinishcha general Zalujniyni qo'llab-quvvatlashmoqda. Markaziy razvedka boshqarmasi Zelenskiy tarafdori, deydi u. Ekspertga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari qo'mondonligida prezident tomonidan amalga oshirilgan tozalashlar kontekstida tan olish mumkinki, Ukrainada kuch tuzilmasi butunlay vayron qilingan va busiz frontda muvaffaqiyat bo'lmaydi. Ma'lumot uchun, avvalroq Zelenskiy Sergey Lupanchukni maxsus operatsiyalar kuchlari qo'mondoni lavozimiga tayinlagan edi. Boshqa farmon bilan u bosh razvedka boshqarmasida ishlaydigan Viktor Xorinkoni ishdan bo'shatdi. Oktyabr oyida Ukraina prezidenti, shuningdek, 2022-yil 15-maydan buyon ushbu lavozimda ishlab kelayotgan Ukraina qurolli kuchlari hududiy mudofaa kuchlari qo'mondoni Igor Tansyurani ham ishdan bo'shatgan edi. Buning o'rniga hududiy mudofaaga rahbarlik qilish uchun general-mayor Antoliy Bargelievich tayinlandi.